Yigit Almasov Jasur jamoasi navbatdagi loyiha apparatimiz qisqacha videoobzor qilib o'tamiz. Bu apparatimiz 6 talik, 28 ga 38, подъем 10, ichi qalin нержавейка dan qoplangan, mexanически ishlaydi. Mana, bir qo'l bilan juda qulay ishlatsa ham bo'ladi. Yengil. Mijozlarni so'rashadi, apparat qanday, og'irmi, ishlatish yengilmi deganlar uchun mana bir qo'l bilan ishlatib ko'rsatib beramiz. Chiqarib tushirish ham bir qo'l bilan rejani boshqarib. Shunaqa katta камерный balonlar bilan jihozlangan, чтобы notekis joylarga ham bemalol g'isht qo'yib ketish uchun moslashtirilgan. Ichi qalin нержавейка bilan qoplangan. Нержавейка loy ushlamaydi. Нержавейка 100 yilga ham zanglamaydi, 200 yilga ham zanglamaydi. Haqiqiy нержавейка zanglamaydi. Toza original нержавейка lar ishlatilgan. YouTube, Instagram, Telegram kanallarimiz nomi Metal Master Jasur. Nomerimiz 97 141 89 99. Kimdan kimga mana shunaqa apparatlar или boshqa turdagilar, masalan, 6 talik, 9 talik, 12 talikka chiqilsa bo'ladi bunaqa razmerdagilarni. Kichkinalar 25 ga 12 полторашка larni 10 talikdan 100 talikgacha qilib beramiz. Keyin yana 38 ga 18 или 35 ga 15, qanaqa razmerdagilar g'isht apparatlar kerak bo'lsa, mijozlar tarafdan buyurtma berilsa, talablarga qarab ham qilib beraveramiz. Talab va istaklarni inobatga olib, 3 talikdan 12 talikgacha bunaqa razmerdagilar, 35 ga masalan 25 lar, ular 3 talikdan 20 talikgacha, eng kichkina razmerdagi 25 ga 12 полторашка larni 10 talikdan 100 talikgacha qilib beramiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Shahrisabz tumani. YouTube, Instagram, Telegram kanalimiz nomi har doimgidek Metal Master Jasur. Nomerimiz 97 141 89 99.